Nega budamaz? Kelincha budamazmi? 23. Necha turibdi? Nechasan bu pul? 82. Telefon nomer aytasizmi? 88 837 0801. Yaxshi, Metallarni, chexolini, probekini, Jiyanimni ketdi. Kimdan ekan Damas? Buni egasi o'tiribdilar yine. Yana necha Damasni? 2008 galing arzon mol. 2008 dan ichini turibdi. 211 yuridi. 19 219. Ne chiqmadi, motorlarni chiqmadi. Motorini 3 kun bo'ldi remont etganimga. Mashinada yo'qmi? Udar yo'qmi? Yo'q, udar yo'q. Zanglarini ishladik. Zanglarini ishladik, Hava. Yana ishlari. Motorlar ham o'tildi. Hamma yeri. Mashin yurib turibdi zakon. Jazam aytamiz buni. 42 million. 42 ang. Hava. Telefon nomeri ayting bir. 97lik 791 18 78. Yaxshi bilat turaverasiz. Kimda kim Damas arzon, robotcha minaman deydiganlar uchun. Yanındaki namaz Qaysi bu? Yana necha bo'lsa Hasanbek? 2013. 2013 ang. Nasi necha tutdi? Yurgani 190. 190. Nereye chiqmadi? Kraskasi shu krella ishlangan zanglari. Zanglar ishlangan ang. Boshqa родной shumkalar bo'lgan. Shumkan bu? Dahshat motor havo. Xarobga qadoqlar zo'r. Cho'zim aytasizmi buni? 46 deb turibmiz. 46 telefon nomeri aytasizmi? 97lik 791 18 78. Yaxshi brat. Rostda kimda kim Damas. Kimdan ekan Damas? Ya necha buni? 2022. 2022 ang. İçine tuttu. Yürütüptü. Nesi içe? 68. Neye çıkmadı kraske? Kraska Rasmi ang. Nesini çözüm, pulunu çözüm. Puli 78. Ha, 78 pul ang. Azına geçip ben Radman kraska. Telefon nomeri aytasizmi? Azar. Telefon. 93 753 66 66. Yaxshi brat, ular kimda kim? Kimdan ekanmiz amma? Ya necha buni? 14. Neye chiqmadi kraska? Geçen ne bu qachon ochilgan motor? Motorlar birinchi remonti hali bu Birinchi remont ha? Necha puli? 58 gelir. 58. Telefon nomeri aytasizmi? 33 870 70 71. Yaxshi bo'ldi. Rosta. Kimda ekan bular? Kimda ekan bular? Necha usta? 24 bu. 24 ang. Necha pul? Ichari turibdi. 70 ming euro. 70 ming. Cho'zim buni pul usta? 85. 85 ang. Telefon nomeri aytasizmi? Dur başından başlayalım. Tamam. Nechanchi yil bola? 9 bu. 2009 yil. Kraska. Kraska götürdim, stokda bor. Gene ısta usta? 95. Gene içeri tuttu. 25. Neye çıkma? Motorun çıkmında. Normal. Ne istiyorsan pulu? 25 20 telefonda mı aytasın mı? 94 Nava? 219 53 23. Yaxşı var. Berkin derken Berkin. Qilib mallak. Gene İstanbul usta 95. Aleyküm. Nesi içe yolu? 99. Yani içeri tuttu, yük tuttu. Bu spidemet to'xtab bunda. Neye çıkmında? Yok, değil. Motorunu çık. Motor законный. Motorga gap yo'q, yaxshi motor. Telefon ne istiyorsan pulu? Buni 28 ming so'm kelishiladigan. Telefonda mı aytasın mı? 88lik 745 77 76. Yaxşı var, söylesinler. Надо chiqadi. Namaz. Hemen day. Gelin çamını. 2016 kralı. Ne istiyorsan pulunu istiyorsan aytamız. ...90 milyon ekan. 95. Yalnızız hemen. Bereme bilen. Rahmat. Nesitse yanıtça bunu. 22 yılı. Nes Probek içeri tuttu. 82 ming yurt turibdi. Nesitse pulu. Puli 80 millionda o'tiribman. Telefonda mı aytasın mı? Hava 88lik No. 245 10 14. Yaxşı brat. Evet. Bu andan bir damazımız var. Oğlan normalni. 95. Yanıtça gel bunu. 2009. İçeri tut, yurt tut. 201 yurdi. Nesitse pulu. Puli 45 Telefonda mı aytasın mı? 94 512 77 55. Yaxşı brat, sonrası varsın.